Nuh aleyhisselamni kemasi Judi tog'iga qo'ngandan keyin Alloh subhanahu va taolo aytgan, buyurgan. Qur robbi anzilni munzalan mubarakan va anta khayrul munzilin. Biz haligi bir joyga borganda qiladigan duoimiz bor-ku. Mehmonga borganda, bir joyga o'tirganimizda, qo'nim topganimizda duo qilamiz. Robbi anzilni munzalan mubarakan va anta khayrul munzilin. Robbim meni barakotli, yaxshiliklarga to'la joyga tushirgin. O't tushishimni, mana bu qo'nishimni, qonog'imni barakotli qilgin. Sen eng yaxshi qonoq beruvchi zotsan, qonoqlantiruvchi zotsan degan duo. Mana shu duoni qilinadi. Bir kuni bitta domlamiz yo'lda ketyapsa, kinoga olishayotgan ekan. Kinoga olishayotgan ekan, keyin tushib qarasa shunaqa epizod bor ekanda, shu joyni o'ynashyapti ekan, suratga olishyapti o'zbek aktyorlar. Qo'lga suv berayotgan paytda Robbi anzilna muzana mubarakan va anta khayrul muzilin deb duo qilyapti ekan haligi aktyorlar. Keyin haligi ahli ilm odam aytibdiki, baraka topinglar, bu yerda u duo qilinmaydi. Nima qilinadi? Ha bu kirgan o'tirganda qilinadigan duo. Qo'lga suv berganda nima qilinadi? Valaka misli zalika deysiz. Taharakallohu min jami'i dhunubika deysiz. Deb o'rgatib ketgan ekanlar. Shunga o'xshash ba'zi bir duolarning joyini bilib olishimiz kerak. Endi bu duo sunnatga kelmagan. Masalan, Rasululloh akram alayhissalom falon joyga borganlarida shunday duo qilganlar degan gap yo'q. Lekin Qur'oni Karimning dalolatida borki, manzilga qo'nganda shu duoni Nuh alayhissalomga Alloh buyurgan ekan. Payg'ambarning duosi, demak, Qur'onda keltirildi, ibrat. Uni, demak, qilsak inshaalloh yaxshi bo'ladi.